Bu safargi скидка noodatiy bo'ladi. Do'konda kelgan mijozlarimizdan so'raymiz, shu сапог ka necha pul narx berishar ekan. Keyin o'sha narxni скидка qilib chiqaramiz. Qani, ketdik. Assalomu alaykum. Shu сапог imizga necha pul berasizlar? 100 tushmaydi. Necha pul narx berasiz? Скидка qilmoqchimiz. 299 shu сапог ka, ha, yaxshi. Necha pul? Скидка qilmoqchimiz. Скидка bo'lsa, 150 qilib yuboring. 150, ya. Xo'p, mana shu сапог imizga necha pul narx berasiz? 450. 450? Скидка qilmoqchiman. Скидка qilmoqchi bo'lsangiz, 299 нормально bo'lsa kerak. 299 нормально, o'xshaydimi? Yaxshimi? Качество lar ko'ryapsiz mana. Hayotda реальный ko'ring. Ha. 299, 150 variantlar bor bizda hozir. 230. 230 скидка qilmoqchimanda. O'zi yaxshi narsa скидка ga to'g'rimi? O'zi yaxshi narsa скидка. Man oyog'imdagini ko'ryapsizmi? Mana tepada ham taxlab qo'yamiz, ko'ryapsizmi? 250 mingga ketsa. 270 mingga скидка qilganmiz. 130 unda. 130. Вроде mayli. Qani, ketdik, скидка ga tayyormisizlar? Eshitinglar, o'rtoqlar. 299, 150, eng kami 130 ming so'm deyishdi. Sizlar o'zinglarga o'zinglar narx chiqara olmaskansizlar. Man sizlarga chiqarib beray. Sizlar foydalaninglar. Скидка dan, o'rtoqlar. Скидка degandan keyin bilasizlar, biza необычный modeldagi каблук larni скидка qilib yuboraman. Necha pul deysizlarmi? Necha pul deysizlarmi mashina? 99 ming so'mga chiqarib yuboryapman. Tasavvur qilasizlarmi? 130 ham emas. 99 ming so'mga mana shu каблук larimizni ko'rsanglar bo'ladi. Ichlarini ham bitta ko'rsataylik, мех liligini. Ichlari mana мех li qilib ishlangan, каблук lari ham mana balandgina, oldilari ham platformali ozgina, mana maza qilib удобный yurasizlar buni kiyganinglardan keyin. Buni расцветка larini sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana bunaqa dili, mana buni qaranglar, брошка sini ikki xil rangda, har xil расцветка da olib kirganmiz. Брошка lari mana farq qiladi asosan. Mana bu ham скромный modelda, mana bitta ozgina брошка si bor, вообще asal turadi. Bu ham 99 mingga tasavvur qilasizlar. Mana shu каблук lari, etiklarimizni, сапог larimizni, пол сапог larimizni xullas 99 mingga tushirib yubordim. Olib ketaverasizlar endi hammasini, mana скидка dan foydalanib xohlasanglar. Bu скидка miz onlaynga ham amal qiladi, o'rtoqlar. Ham onlayn, ham offlayn kelib kiyib ko'rib olib ketsanglar ham bo'ladi. Manzilni bilasizlar, New Shoes deb yozsanglar chiqib keladi.